Barchangiz assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalidan men Islom Sardor. Bugun do'stlar sizlar uchun maxsus darvozalar narxi bilan tanishtirib o'tamiz va bu yerda hozir Surxondaryoni Sherobodiga, Samarqandga va Xorazmni Urgutmidi, Urganchmidi? O'sha Samarqand Urgutiga va Xorazmni Urganchiga. Undan tashqari Nuksga hozir 3 ta darvozalar ketyapti va sizlarga ularda narxlari bilan qanchaga bitgani va kerak bo'lsa xohlasangiz shu fasonda, xohlasangiz boshqacha kataloglar bor. Ularni ham albatta ko'rib, o'zingizga yoqqanini tanlashingiz mumkin va xohlasangiz, misol uchun mana shu vidda, deylik siz chetda turibsiz. Qanaqadir darvoza sizga yoqib qoldi. Ana shu darvozani shuni rasmga olingda, menga mana shundan qilib bering desangiz, bemalol bularga tashlasangiz, o'zlari ko'rib chiqib Mana qanaqa material ketadi, mana bunaqa bo'ladi deb turib, o'zlari aytishadi. Demak, hozir bu yerda asosiy rolni Voyt akamga beramiz hamda bu yerda narxlar bilan tanishtiradilar va qayerga ketib turganlarini hammasini tushuntirib, qanchaga bitgan darvoza, mana listli, pechatli, bularni qanchaga bitganligini ko'rib chiqamiz. Albatta, like bosishni unutmang, kanalimizda mehmonlar, podchasi klopkasini bosib qo'ying, do'stlaringizga ulashing hamda mana agar Urgutga boshqa joyga ketib turganlar aytib o'tyapmiz. Mabodo ko'rib qolsangiz, hoy deb yozib qo'ying kommentariyaga. Ketdik. Javob beradigan mana akamizlar. Xo'p, misol uchun mana 2020-yil to'liq siz bilan ishladik, to'g'rimi? Xo'p, bir ikkitasi misol uchun norozi bo'ldi, rozi bo'lishdi. Juda ham ko'pchilik rozi bo'lishdi. Endi norozichilik nimada bo'ldi? Misol uchun mana hozir qish oyi yana yetib keldi. To'g'risi, yo'llar, pirovarlar yopilib qolyapti yoki mana sirpanchiq, gazlar o'chirib bo'lyapti. I yuriladigan yo'lda misol uchun 3 kunlik yo'lda yoki 1 kunlik yo'lda 3 kun yurilyapti. Ana shu tomonlama va mana sovuq boshqa ham har tomonlama to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Bugun sana 7 dekabr. Ertaga Xudo xolosa konstitutsiya kuni, hammalarni tabriklaymiz va shu o'rinda mana ketdik, darvozalar narxlari bilan tanishtirib chiqamiz. Men sizlarga birinchi polni obyomda ko'rsataman. Xo'p, ular ismlarini aytmadim, bilmaganlar uchun ismlari Abduvoyt deyiladi, Abduvoyt aka. Mana polni obzorda ko'rsatilyapti darvoza. Nechiga necha razmeri bu tumbalari bilan? Yana eshikchasi bor, 5 metrdan darvoza o'tadi. Aha. Mana bulari bilan 6.5 metr. Bulari bilan 6.5 metr. 45 santimetrdan girdi qilib berdi. Aha. Bu Samarqand Urgut rayoni. Urgutga ketyapti. Bu 2 qavatli. 2 qavatli. 2 qavatli so'ri cho'mkaga qilingan darvoza. Ha, mana shamolda ham dum deb yasaganda, ha? Dum yo, mana kesaklari mana 2 ta yo'q. Aha. Tak, shvellar. Shvellar. 2 qavat bo'lganini hisobiga listli darvozani xotirjam xizmatini qilaverishligi. Ha, listli darvoza bilan raqobatlasha oladi bemalol. Qayta ulardan qalin ham bo'ladi, ham kachistoyda. Ha, tushunarli. Xo'p, buni kvadrat metri qanchadan to'g'ri keldi? Hozir chekkalari shvellar anchagina baquvvat bo'lgan hamda mana tumbalari bilan hisoblanyapti, chunki o'tgan safargi videomizda ham aytib o'tib ketdik. Tumbalariga ham, xo'p, kvadrat metrga hisoblab ketiladi. Shunisini ham to'g'ri qabul qilsa, kimdir misol uchun darvoza mana yerdan bo'lib turib, mana bu yog'aligiku yopib ketadi mana yerda betonda yoki boshqa deb turib aytiladigan bo'lsa ham, bu ham o'sha kvadrat metrga kirib ketadi. Kvadrat metr necha pulidan bo'ldi buniki 2 qavatli? 650 650 so'mdan bo'ldi. Endi sifat qanchalik kuchaysa, bu yerda aytib o'tganimizdek, mana ular ham qo'yilgan. O'sha oldiga ham vibra qadalgan. Vibra qadalgan. I pechatlar ham bir xil orqa oldi. Orqa ham o'sha. Xuddi darvozaxonadan kirib ketdingiz, darvoza sizga qarab turgandek bo'ladi. Kvadrat metr, xo'p, 650 ming so'm. Obshi bu necha pulga bitta hozir eshik bog'ochog'i bilan yonidagi? Taxmini 15 milliondan o'tgan. 15 milliondan o'tgan sababi nechiga necha dedik razmerini? 6.5 metr iniga qarab ketgan girdilari. Ha, girdilari bilan. Balandligi 3.70. 3.70 ga 6.5 metrli darvoza ko'paytirib turib, shunday 650 ga ko'paytirsalang, narxi kelib chiqa. Joylarni ko'rib o'lchaganda nechchi razmer bo'lsa, o'shanga hisob kitob qilaman. 3 bo'lsa 9 kvadrat bo'ladi. Nechchi razmer bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha fasonni, kachistoni, xonadonga yarashadigan tavsiya qilib. Aha. Endi qarang, xuddi shu fasonni bir qavatlisi ham bo'ladimi? 450 ming. Mana, xo'p, 650 ming qimmat desalaring, aga mana xuddi shu fason faqat u ha, uni ham hozir tushuntirib o'tkazaman. O'sha yerda. Xo'p, bu endi qayerga? Lesli. Ruchnoy rabota. Bu o'zimizga o'rnaydi. Ha, o'zimizga.
Aha, tepeleri açık, hava darvoza misol uchun tepasi ochiqligi foydasi. Siz darvozaxonada stol qo'yib yozda o'tiradigan bo'lsangiz, havo aylanib turadi o'sha joyda. Mana shu tomonlarning foydasi bor. Buni kvadrat metri qanchadan bo'lyapti? 1 kvadrat metr 8 ming so'm. 1 kvadrat metri? 3 ming darvoza. Aha. 8 ming so'mdan bo'ri o'ylaydi. Ya o'sha kesaklari ikkita yon, shvellar. Shvellar. Darvoza ichkari, tashqari nima deyilsa, talabga qarab qilib beraveradi. Aha. Nasmi nechchi bo'ladigan bo'lsa, 8 ming so'mdan hisob tutib. Aha. Buniga addenni eshik qilib berdingiz, eshigini addenni qilib qo'ying. Ha, xohlasangiz mana bunday bo'ladi eshigi. Ha, shu o'rinda kigim bir ikki so'radi, ruchkasi o'zlari deyshtdi. Xo'p, ishgacha kunduzda. Aha. Listik darvozalarniki ham, shtampovkini ham o'sha yaxshi zamok qo'yib berayotganmiz. Kir u yoq bu yoqdan birin birorta joyda zamok to'g'risida problema kelmadi. Bo'lmadi. Xohlagan bo'lsa yaxshi. Agar xohlasa zubirdan qo'yishsa-chi? Qo'yib qo'yib beraveradi. Aha, puliga chidasa. Nomi ulug' bo'lib xizmat bermagandan ko'ra xizmat bergan narsa keladi, chunki doim ochib kirish o'sha zamokda. Chunki to'g'ri. Eng yaxshisini qo'y. Ana shu tomonlarni ham aytib o'tib ketishimiz kerak, chunki so'raganlar bor bunda. Xo'p, keyingisi ham mana ruchnoy robota listli darvozalardan hisoblanadi. O'zimizni Namangan viloyatining Yangiqo'rg'on tumaniga mana o'rnar ekan bu. Xo'p. Aha. O'sha 18 list. Eshik yo'qqa o'xshar ekan. Ikkita yo'q. Ya, serioz, mana bu eshik yo'qqa o'xshar ekan. Hozir bunday qaraganingizda, misol uchun, mana shu joyda eshik bor. Bunga ham qanaqadir haligi qo'yilganmi ichiga? Hech nima qo'yilmagan. Bir qavatli darvoza shunchalik darajada. Aha, sifat. Gapni ham boplaysizda. To'pa to'g'ri. Ishchi haligi borini ko'rsatyapmiz-ku. Aha. Sexda turibmiz, bozor topmayapmiz. To'g'ri. To'g'ri, bo'ladigan joydan mana qilib gapirlar. Bu nech puldan bitta? 700 ming so'mdan. 700 ming so'mdan bitta. Kvadrat metri 700 ming so'mdan bitta, yetib borib o'rnaydi. Bu nechiga nechi bo'ldi hozir razmeri? Bu 3.10 ga 3.70. 3.10 ga 3.70 lik darvoza mana. Kraskasini. Aha. Nimalarning ahamiyati yo'q. Masalan, rangini. Kletkasini addan desa addan qilib beraman. Aha. Ichida desa ichida. Shu nechi kvadrat bo'lsa shu puliga hisob kitob. Bo'ldi. 700 ming so'mdan qilib beraman. 700 ming so'mdan. Agar darvoza o'ta yana kattalashadigan bo'lsa, aha. Mana rang nimasini? Aha. 8 ga 4 qilib berganman ramkasini. Aha, aha. Chunki insoniylik darvoza ertan kunda 4 kunda xonadon eziyat chekmasin-da. Aha. 8 ga 4. 8 ga 4. Asli gapda 6 ga 4 chiqib ketyapti. Ha, ha, ha. Qani 6 ga 4. Bu endi sex nomidan bo'layotda o'sha xonadonda. Maksimum hisob kitob qilganda 2250 ming so'mga farq qiladi. Bun bilan buni razinistasi. Bunga o'sha xonadondan o'linmaydi. Ha. O'sha 700 ming so'm ichida. Tushunarli. Xo'p, mana endi pechatli variantda yangi bir ajoyib tur. Bu ham ikki qavatli. Bu endi uchta darvoza, uchinchisini ham ko'rsataman. Uchinchisini ham bir ranglar farqi bo'lyapti. Uchta oshno g'ayni o'rnatayotganman. Ha? Xondaryon Sherobod. Sherobodga o'rnatilyapti. Qirmizi. Bizdagi ziyoratga o'xshaydi, yonidagi joy. Ha. Bitta darvoza o'rnatdim, o'sha darvozani ko'rib 3 kishi zakaz qilishgan. Aha. Orasiga tikilavata so'ni chunkani qilib mana. Mayli, xo'p. Darvoza ochilib ketdi. Mana ovozini o'zlaring eshitib ko'rishlaring mumkin. Ovoz yo'q. Hamma joyda mana bir xil. Bu darvozamiz mana ikki qavatliga qaraganda mana tumbasi. Aha. Karnizlari. Karnizlari. Azmir sal ana kichikroqligi hisobiga summasi qimmatroq tushdi. Buni 1 kvadrat metr 680 ming so'mdan. 680 ming so'mdan. Masalan, mana bu darvoza 2 qavatli, orasi 2 kvadratli 650 ming so'm. Aha. Buniki o'sha ozgina bezaklar qo'shilgan hisobga 680. 80 ming so'm. Bu narsani masalan joyida, jarayonda tushuntirib qilib beraman. Agar mana shu fosonni qilib beradigan bo'lsa 680 ming hisob kitob. Aha. Mana narsa bo'lmasdan, mana o'rniga, ya'ni mana ko'zdan to'rtta tushib bo'ladigan bo'lsa 650 ming so'm. Ha, ko'zlar mana qarab turinglar, bu yerda farqini tushuntirib o'tib ketadigan bo'lsam, mana ko'z ikkita, mana ko'zni o'rniga bu yerga mana tumba bilan o'rtaga va versaj mana qo'yilgan kattasida. Bu yerga versaj qo'yilgan u deyishingiz mumkin. Mana unga kattaroq qo'yilgan, hamdasa bezaklari boshqacharoq. Shuni hisobiga mana farq qilyapti. 30 ming so'm kvadrat metriga 30 ming so'm farq qilyapti. Qo'shilayotgan pul aslini olganda o'zini ichida ketyapti. Qo'shig'i bilan ketadi. Aha. Chunki hisob kitob chiqazamizda. Aha. Hisob kitob bor. Oshig'i bilan kiradi.
300 500 Mesela doğru olsa 12 kvadrat bölü 360 misal. 360 misal, 3 yıl rasvat kalemiz. Şunun için mecbur yapıyoruz. Yoksa 100.000, 200.000 bulup rasvat bulup kuşun edilen başını umuma gav yapıp oturmalıyız. Kepeden gav, otur gav, kete ver. Bu oldu, şuna da. O malı bu. O şende bana neç bülge on hazır bulu yaptı? Hazır 600 Net yarım milyon ya bir katı orkili yaptım ha işte darvaza. İşte darvazanın bir tek sokta falan geldi bu ne? Ha. Şunalı. Bu yam hud doğuşa fakat 650 milyondan bu gen bu. 650 milyondan. Bu ne elik ait bu iş kere elik haram kerek ya. Aha. Bu darvazanı o şey hesabatını kılınma geldi. Gap kitti değil geldi. 650 milyondan ölüm ben. Ha. Zakesi 3'teki. 3'teki bu genliğinin hesabıya siz ot veriyorsunuz bunu. Ha. Uzu 650 milyondan da ogamız. Ha. Şimdi hazır önüne doğanlarsa hesabat çıkazıladı. Şimdi ölçeydik onun bitti böyle de. Aha. Halat yaparak böyle 680 milyon bitti uzu doğru ki. Ha. Misal için bura başka cöge bura diken misal 680 milyon. Fakat bu hazır 3'te darvazı bu genliğinin hesabıya. Ha. Man ol. Ha. 650'den standart kitken böyle yaptı. O büyüyen bana şimdi. Orası stikla var tabi. Bırakın üçte orta olayı. Tabi şu elli. Bana yana bir kursat. Hemen şimdi. Ben şimdi bana bez ulak. Hakikaten bana bez ulak. Benim olak. Kursiz mümkün bu arada. Ve ondan iki ingisi kettik. Hop mana endi haligi 650 ming so'm duvorganimizga o deyishmasin-da mana 450 ming so'mliklardan ham ko'rsatamiz. Aha. Mana bu darvozamiz endi o'sha fason. Fason, bir xil fason. Aha. Lekin bir qavatli. Bu ham parash bo'lib parashmas mana. Buni endi zakaz talabiga qarab qilib beramiz. Uyga katta mashin kiradi, TV-gacha ochiladigan jarayon. Ha. Ko'pchilik so'raydi, TV-gacha ochiladigan qilib. Ha, o tomonini ham. Yo, 5 metrgacha. Ha. Chunki har birta ishlaydigan detalni hisob kitob qilib olasiz. Aha. Kalini bor, parashi bor, darvozaning holatiga qarab, xizmatiga qarab ularni qo'yib beraylik. Ha, bo'ldi, tushunarli. 450 ming so'm jarayon. Aha. O'sha nisbi bozor 1.4 deb faqat dastni 1.3. 1.3. Daftarga 1.3 yozamiz, qo'limizda 10 ta to'p. Klientlarga tushuntirib borilganda sababiga mana vibra doim bo'libdi. Ha, doim to'xtamasdi. Ha. 450 ming so'm jarayon. Xonadonga borsangiz ham boshqada ham juda ma'qul kelayotgan narsa. Mana. Gulini puliga ahamiyati yo'q. Mana. Mana darvoza bilan bu darvoza misol uchun rang hozir mana shokolad svet deyiladi. Mebelni svet ham deyishadi. Kimdir ba'zan shokolad deydi. Mana shunday mana bu yerda naqshi, guli, rangi umuman ahamiyati yo'q. Sizlar bemalol tanlashlaring mumkin bo'ladi. Mana uni ham tepasi anchagina chiroyli chiqibdi. Tepagacha ochiladi. Katta mashina ham bemalol kirib chiqishi mumkin bo'ladi. Mana shu darvozalar hozir necha puldan to'g'ri keldi o'rtacha hisobda? Qancha? 450 ming so'm kvadrat metr 6 million so'mga to'g'ri kelgan darvoza. 6 million so'mga to'g'ri kelgan. Buni siz 8 yil oldin hisobda ozgina pastroq. Ha. Masalan, bu ham 450 ming so'm. 450 ming so'mdan deganimda o'zim shuna bor metr solaman. Aha. Masalan, shu bugun ertadan 40 keldim, voha dedim. 5 kun yurdim. Ko'rib, masalan, gapni zakazdan o'lchadim. 3ga 3 bo'lsa ham o'sha gap. Ha. Kvadratda kichkina ekan. Hali hisobimizga to'g'ri kelmaydi degan gap so'z yo'q. Aha. Hammasi gap ichida ketadigan narsa. Gap yo'q. Xo'p, mana bu yerda endi mana yonlari tumbali, anchagina chiroyli chiqqan bu ham obshiy obzorda ko'rsatadigan bo'lsam mana. Obshiy obyomda. Xo'p, darvozani. Aha. Bir qavatlisi. Birinchi ko'rsatganimizda mana bir qavatlisi bu. Mana o'sha darvozani qonatini yoniga olib keldim. Ha, buni o'zi anaqasi qo'shvorilibdi? Buni qo'shilgan. Qo'shilgan o'zi. Aha. Kvadrat 450 ming jarayon. Ha. Mana bu отдельно emas. Bu yerda qo'shilgan va mana bu yerda mana oshiq moshiqqa narginga ulaysiz. Bu birdan ochiladi hammasi. Ana shu tomonlama. Mana orqa oldi bir xilmi bularni ham hozir? Aha. Orqa oldiga ham bir xil sochilgan kraska. Mana shunday mana. Soch oldidan mashinaga ahamiyat bering. Gruntovka sochiladi. Obязательно. Gruntovka. Gruntovka sochilsa, gruntovka sochilgani 80% darvozaning holatiga foyda. Ha. Chunki ertaga chirishga, kraska ko'chdi bularga shu tomonga bu foyda. Shunaqa. Ana shu tomonlama mana foyda jihatlarini ham aytib o'tib ketilmayapti. Chunki
Ha, siz misol uchun qo'ng'iroq qilsangiz, Premboy WhatsAppdan yoki video yozib qiladigan bo'lsangiz, bular o'zlari ish jarayonida har bitta darvozani ko'rsatib borishadi. Chunki meni o'zimda oldimda ham bir-ikki kishiga mana bo'lyapti, mana darvozangiz deb ko'rsatishdi. Qaysi jarayon, qaysi paytda ketyapti? Bu mana listlisi. Xo'p, bu ham tilla zavodda ishlaydigan kishiga ketdim. Mana chiqayotgan joylarini ham bir gapirib qo'yaymi? Qaysilarda? Aha. Buxoroga. Aha. Buxoroni Olot degan joy. Olot? Buxoroni Olot. Aha. Bu ham o'sha yerga zakazda kelishgan. 3ta 4ta, ya'ni boshqa darvozalar ham bor. Ha, u yerda tayyorlanyapti. No, darvozalar tayyorlanyapti. Buxoroga chiqayotgan. Mana uchi bu qayerga ketyapti? Samarqandga chiqayapti. Samarqand. Bu endi haddini to'xtaladi. Bu boshqacha, ha? Bu yerda ko'rsatdim. Bir tavatligini yetdingizmi? Aha. Bu darvozingni bo'yatdim, katta bo'lsa unga qarab qilib beramiz. Mana. Kattalashganini hisobi. Aha. Bu ikki qavatli bo'ldi. Ha, buniki umuman. Shumka вообще. Mana bu yerda ham mana elaga 6 g'atorimda qilib qo'ymagan mana. Har bitta detalga ahamiyat bilan qilingan. Aha. Bu darvozamiz endi 1 kvadrat metrlik ikki qavat bo'lganini hisobiga 800 800 ming so'm, 100 ming razi saqlayapti. 2 qavat bo'lgan. List qoplanadi-da, qavatga solib list qoplanadi. Boshqa joyda hech qanaqa ajratuv yo'q. 100 ming so'mlugina, bir qavatni 700 ming so'm, shu fason shu ko'rinish, mana shu listni oldiga mana kesib bo'rtirib chiqasizlar-da. Bir qavatli bo'lsa 700 ming so'm, ara 2 qavatli bo'lsa 800 ming so'm. 800 ming so'm. Ha, bu yerda sezishingiz mumkin, asosan ha, darvozaning mustahkamligida va anchagina og'irligida va xizmatida ham misol uchun 2 qavatli baribir va shumka dum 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 qilyapti. Ovozlar ertaga darvozangiz ochiq bo'lsa shamol kelganda darang demaydi-da, nang aytib yopiladi. Endi qolgan yo'llarini mana foydalanilgan narsalarni ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu yerda jarayoni bo'layotgan jarayonlar. Vo, mana dachagami deyman, mana? Bu o'sha o'zi atkani Olotga bu. Olotga? Ha, o'sha haliga Rossiyadan turib. Ha. Rossiyadagi uylarga o'xshatib mana qurishyapti ekan. Omma chiroyli chiqibdi. Ishlari bor. Buni ashaqda ko'rib turib jo'nashib shekilli. Mana boyagi aytgan gapimda mana u yoqdan turib ko'rib jo'natishgan, mana sizlar ham misol uchun jo'natib mana shu darvozadan yasab ber desangiz, yasab beradilar mana. Mana shu joylarda ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi mana. Tashlab berilgan darvozani holatiga qarab nimalarni summa pulma hammasini ko'p ham ko'maydigan qilib qilinadi. Ha. Chunki qilib berilayotgan jarayon, men darvoza tashlasam qimmat turib olmaysizmi degan savollar bo'lyapti. Ishlaydigan material qo'shimcha bo'lsa qo'shiladi. Qo'shiladi. Ayriladi olmasa ayriladi. Unaqa bizdan ketguncha unaqa narsa yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Kraska bo'layotgan jarayon. Aha, mana o'sha atkanlar ham. Kraska bo'lib ishlay turgan jarayonlar. Mana bu yerda ish jarayonlardan ko'rsatib o'tyapmiz. 2 qavatlida. Aha. 2 qavatda solingan shumkalarda mana. Ishlar o'tdi. Haqiqatan mana ovozlari anchagina past. Boyagini sherik ishkilar bu o'sha. Uchinchisi mana. Uchinchisi mana hozir tayyor bo'lyapti. Ha, tayyor bo'lishi bilan chiqib ketadi. Gruntovkasi. Mana gruntovkasi. Gruntovka sepilgan jarayon. Mana sepilmagan. Yo'q, sepilgan. Ha, o'zi gruntovka. Ha, birinchi sloy. Ha, gruntovka o'zi. Aha. Birinchi sloy. Ya'ni birinchi sloy. Sloy sepiladi. Lak sloy sepiladi. Ha, hamma narsa mehr bilan. Ana shundan keyin mana haqiqiy kraska uyg'unlashib, ranglari ham tiniq chiqadi, hamda sizda ham sifat uyg'unligi bo'ladi mana. Gruntovka sepish shart, obязательно. Sepilsa darvozaning 80% holati yaxshilanadi. Ha. Bu darvoza yaltiraydi. Nimaga Tojikistonga chiqyapti? Ha, bu Tojikistonga chiqib ketyapti. Bu Tojikistonga. Sizlari mana Sirdaryodan o'tib ketadigan joyda bor Tojikistonga. Aha. Hozir ushgacha kun Tojikistonga chiqish ilojisi bo'lmayapti. Surxondaryodan chiqazib berardim oldin o'sha to'g'ri ustimasdan chiqazardik. Hozir imkoniyat bo'lmayapti. Aka, shunchalik elig'ini aqigan ekanlar, uka men uzum olib o'tib ketib olaman. Sirdaryoga yetkazib bersam bo'ldi dedi. Ha? Hozir o'sha narsalar. Gap yo'q. Omadlarini bersin. Mana Tojikistonga chiqib turgan darvozani ham sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. 2 qavatli, o'rtada stiklovatasi bor, shumka qilingan va orqa oldi bir xil mana. Aha, gruntovkasi mana sepilyapti haqiqiysiga. Darvozani boyatdim-ku.
Ha. Bola çağı vardı. Ha, boldu, tushunarli. Shu yana qilish kerak edi. Aha. Ya 5 ta tushgan, ishitdi, mana taxta bo'ldi, o'sha tevasga tushadi. Taxtasi. Voy, voy, vashi ketar darvozob ketar ekanda. Voy, voy. 6.5. Shohlar darvozasi bo'lib ketar ekanda. Endi qo'yilgan joyga hali. Mana shunaqa gaplar. Mana tumbalar bilan qancha joylar yopiladi-da? Ha, ha, to'g'ri. Hamma narsa. O'sha anaqasida ham sochin yopilib ketadi. Mana boya misol uchun ko'pini hozir bu yerda aytib o'tdik, eshigi o'zida. Ha, bu yerda mana eshigi отдельный ham qildirishingiz mumkin. Ha, xohlasangiz eshigi o'zida. Sizni darvozangiz razmeriga qarab turib, eshikda отдельный yoki ichida qilib berishadi. Chunki, xo'p, bu narsani ha, eshigi ichidagisi bu. O'sha 680 minglik joyi. Ha. Ha, bo'ldi, tushunarli. Mana 680 minglikda mana ishlanish jarayoni. Xotirjam mana qishga kirib kelyapmiz. Aha. Listik darvoza. Listik darvozadan xotirjam xizmatiga qarshi stressli gap so'z yo'q. Listik darvozadan eng arzon 700 ming so'mdan boshlanadi. Etap-etap ko'tariladi. Listikniki. 680 ming so'm. Aha. Qarab. Ha, listik darvoza 1.8 bo'ladi. Bular 1.4, orqa tomon 0.9, 2.3 bo'ladi. Teng bo'lib orasi stiklovata, shunka. Kesakli shvellar. Ishlanish kerak bo'lgan hamma detal ishlari. Tushunarli. 80 ming so'm, 650 ming so'm. Qaysi variant desalar? Listik darvoza. Endi bir qavatli bo'lsa 450 ming so'm, tan hali qimmat ekan, uje narxni oshiribdi deb o'ylamanglar. Qimmatiski masalan, darvozani ham syomkasini ham rasmini tashlab beraman. Talabga qarab bu narsani nima qilish kerak? Bo'ldi, tushunarli aka. Mana chetdan o'sha telefon qilishyapti. Rossiyadan. Aka ko'ray turgan bo'lsangiz, mana mana shu nomer 3001 akamizga telefon qilishyapti. Shunaqa, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Ishlanish jarayonidan hozir obedga chiqib ketishdi. Kakkras mana hozir syomka qilib oldik va sizlarga taqdim etdik. O'tgan safargi mana savobli ishni har kim har kuni qilish kerak. Xudo xolasa biz ham savobli ish yo'lidamiz. Sizlarga foydamiz tegib turgan bo'lsa, biz bundan minnatdormiz. Menga mana darvoza lekin juda ham yoqdi. To'g'risi Buxorolik akamizga havas qildim. Xudo xolasa men ham dacha qursam, mana qanga qilib darvozalarni antikvarlardan yasatdim.